bir kunda ushbu anhordan bir qancha chiqindilar oqishi turgan gap. Lekin Bo'ka tumani Olmazor mahalla fuqarolar yig'ini aholisi ichimlik suv yo'q bo'lganligi sababli aynan shu anhordan suv ichishga majbur bo'lishayotgan ekan. Murojaatda ko'rsatilgan manzilga borishimiz bilan fuqarolar o'zlarini qiynayotgan bir necha muammolarni aytib ketishdi. Yoshligimizda lekin mashinada suv chiqardi, uyimizga chiqardi, undan keyin yo'q bo'lib ketdi, shu bilan ishga tushurmadi. Yaqinda biz o'zimiz mahallalar yig'amiz pulini. Mayli qanchadan ketsa o'zimiz rasxotini to'laymizda, chiqazib beringlar shuni. Hech bo'lmasa shu o'ziga chiqaringlar, uygacha o'zimiz tashib olib ketamiz deganimizda, yo'q, bu suv ichishga yaramaydi, bunga ko'proq mablag' kerak dedi. Hokimiyatga bordik. Dasturga kiritilgan, ketinglar, mayli javob beramiz. Qabiramiz deyishdi. 15 yildan beri mana shu ahvol. Birovda aravasini so'ragan kelyapsiz, suv so'raymiz deb, suv olib ketishga. Suv yo'q uydan, mana oyog'imiz. Mana yo'lda ahvoli. Kir mashinam buzilib qoldi. Kiralmadi uyga, kiralmadi. Bari tuzatishga servis xizmati uyga kiralmadi, loyda. Qishmi, yozmi fuqarolar xuddi mana shu xavfsizligi ta'minlanmagan joydan idishlarga suv olib tashishar ekan. Qani ko'ramiz jarayonlar qanday kechadi. Yo'llarning ahvolini esa o'zingiz ko'rib turibsiz. Mana kranimiz ham ishlamaydi, mashinamiz ham ishlamaydi. Hovlidan avaqa hovli ham aldirmay qo'ydi uyning egalari. Uzoq-uzoqdan tasiyapmiz mana qiynalay ko'chalarda. Qishin jazim shunaqa bo'layapmiz biz. Aldaydi, har yil chiqaramiz-yu, chiqarmaydi kranni. Mana mashinamiz qurilganiga 20 yil bo'ldi mana. Yo'q, 20 yildan ham ko'p bo'ldi-yu. 20 yildan beri chiqmaydi. Ishlamaydi. Yo'llarimizni ko'rib turibsizlar. Bolalar rosa qiynaladi. Uzoqdan 3-4 km nariyadan olib kelib ichamiz suvni. Mana ko'ryapsizlar, baklashkalarda tashlaymiz. Baklashkada 10 litr suv necha kunga, necha soatga yetadi. Katta kichik suv tashish uchun o'tayotgan tasvirlaringizda ko'rinib turgan ushbu ko'prikdan o'tmoqchi bo'lib harakat qildim, ammo to'g'risini aytsam, suvni oqimini ko'rib o'tishga yuragim dosh bermadi. Mashina bolalar maktabga borishini qanaqa tushuntirsa bo'ladi? Rasvo ana shag'al to'kib qo'ygan. Shag'alda ahvoli kirib ketgan loyga. Dabdalasi chiqib yotdi. Bolalarimiz ashna maktabga borib kelgan. Har kuni kir yuvamiz. Bet yuvishga ham ishlatgimiz kelmaydi. Mashinasi borlar, xo'p-xo'p mashinada olib keladi. Mashinasi yo'qlar nimada olib keladi? Qachongacha shuni asarsan bo'lib yuradi odam. Fuqarolarning so'zlariga qaraganda, ular kunda kunora toza ichimlik suvini olib kelish maqsadida 3 km uzoqlikda joylashgan qo'shni mahallaga borishar ekan. U yerga yetib olish uchun esa ko'prik deb aytish mumkin bo'lmagan aynan mana shu xavfsizligi ta'minlanmagan joydan o'tishga majbur bo'lishar ekan. Agar sovuq bo'lmaganda, mabodo fuqarolar shotga tushib ketsa, qanaqa ahvolga kelib qolishi mumkinligini o'zim ko'rsatib bergan bo'lardim. Bir kunda 400 litr tashiyman. Mana shu yerda, mana shu qil ko'prikda, mana shu ko'rasiz hozir olib o'tib beraman ham. Mana shu yerdan tashiyman. Baklashkalab, nechta baklashkam tushib ham ketdi suvlarga. Oson bo'lmadi. Shu oxir iloji yo'q, suvdan qiynalgancha yopib tashlandi bog'chani ham. Necha marta yurdim mana shu suvni orqasidan. 3000, 4000 rasxot qildim indamay. Farzandlarimiz ham keladida, darsini qilishini o'rniga suv tashish kerak. Birinchi o'rinda suv tashish kerak. Esa dardimiz suv bo'lib qoldi. Axir biz ham yashashimiz kerak-ku, qachongacha? Dasturga kiritamiz deydi, kiritamiz deydi. 2 yil o'tdi mana, 3 yildan beri har doim boramiz. Har seshanba hokimga murojaat qilishga shanba kuni qabulga boramiz. Boramiz, kutamiz, kutamiz, u yoqda deydi, bu yoqda deydi. Yana o'sha javob eshitib kelaveramiz. Bu muammo qachon o'z yechimini topishini bilish maqsadida ushbu masalaga mas'ul bo'lgan hokimiyat vakili bilan telefon orqali bog'lanib, rasmiy izoh oldik. Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini hududida 4,5 km ichimlik suv tarmog'ini tortish va 2 ta suv inshootini qurish rejalashtirilgan. Ushbu qurilishlar uchun 4 milliard 452 million so'm pul mablag'i ajratish rejalashtirilgan. Bugungi kunda loyiha smeta ishlari amalga oshirilib, tashkilotni aniqlash maqsadida e'longa kiritilgan. Pudrash tashkilotlari aniqlangandan so'ng qurilishlari boshlanishi rejalashtirilgan. Doimgidek millar bu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va albatta biz bu mavzuga yana qaytamiz.